Barakaning siri. Ibrohim ibn Adhamni huzuriga bir kimsa kelib bahslashibdi. U baraka degan narsa mavjud emas debdi. Ibrohim ibn Adham javob beribdilar: "Sen itlar va qo'ylarni ko'rganmisan?" "Ha." "Ularning qaysi birining bolalari ko'p bo'ladi? Qaysi biri ko'proq tug'adi?" "Itlar 7 ta yoki 8 ta, qo'ylar esa 3 tagacha bolalaydi." "Atrofingga nazar solgin, qaysi biri ko'proq?" "Menimcha, qo'ylar ko'p bo'lsa kerak. Axir qo'ylarni go'shti uchun ko'plab so'yiladi-ku. Ularning soni kamayib ketishi kerak emasmi?" "Ha, mana shuni baraka deyishadi. Nima uchun bunday bo'ladi? Nimaga qo'ylarda baraka bor, itlarda esa yo'q?" Ibrohim ibn Adham: "Chunki qo'ylar tunning avvalgi qismida uxlab, tong otguniga qadar uyg'onadilar va Allohning rahmati yog'iladigan vaqtda bedor bo'lganlari uchun ularga baraka tushadi. Itlar esa tuni bilan vovullab yuradi, u yoqdan bu yoqqa yuguradi, tong otar vaqtida esa uyquga yotadi. Rahmat yog'iladigan vaqtni g'aflatda o'tkazgani bois ularga baraka tushmaydi", deb javob beribdilar. Xulosa esa o'zimizdan, azizlar.